Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men chorvachilik asoslari fani o'qituvchisi, qishloq xo'jalik mashinalari va texnik servis tashkil etish kafedrasi katta o'qituvchisi Javhar Boyberdiyevich. Bugungi sizlarga o'tiradigan ma'ruza mavzuimiz yilqichilikning ahamiyati, biologik xususiyatlari, yilqichilikdan olinadigan mahsulotlar va ozuqalar to'g'risida gaplashamiz. Buning uchun 5 reja qabul qilingan yilqichilikning xalq xo'jaligidagi ahamiyati, otlarning biologik xususiyatlari, ot zotlarining klassifikatsiyasi, otlarning mahsuldorlik ko'rsatkichlari hamda 5-sinfi ularni boqish va parvarishlash texnologiyasi asosida gaplashamiz. Yilqichilikning xalq xo'jaligidagi ahamiyati nimalardan iborat? Yilqichilik chorvachilikning muhim tarmoqlaridan biri hisoblanib, ular qadim zamonlardan beri aholini qo'lida asosiy yordamchi hayvon sifatida shakllanib kelgan. Mamlakatimizning ayrim tumanlarida qishloq xo'jalik sohasida hali hanuzgacha 20%gacha bo'lgan qishloq xo'jalik ishlarini ot kuchi yordamida bajarib kelinadi. Masalan, otlarni aravaga qo'shish, transport vositasi sifatida foydalanish, ulardan ba'zi bir qishloq xo'jalik ishlarida texnikalarga yoqilg'ilarni tashish yoki suv tashish yoki boshqa ishlarda asosan yordamchi kuch sifatida foydalanadi. Ularning ayrim biologik xususiyatlariga to'xtaladigan bo'lsak, otlar avlodi asosan 4 kenja avlodga bo'linadi. Bular otlar, qulunlar, qulonlar, zebralar hamda eshaklar turlariga bo'linadi. Bu kenja avlodlar bir-biri bilan chatisha oladi, lekin bepusht nasl beradi. Zebralar hozirgi kunda xo'jalik ahamiyatiga ega bo'lmagan hayvonlar bo'lib hisoblanadi. Xususan O'zbekistonda qulonlar yo'qolib ketgan deb yuritiladi. Lekin ma'lumotlarga qaraganda qulonlar Mo'g'ulistonda va juda oz miqdorda Turkmanistonning janubiy mintaqalarida saqlanib qolganligi bilan ahamiyatlidir. Otlarning biologik xususiyatlaridan eng muhimlari shundan iboratki, ularni yil davomida yaylov sharoitida boqish imkoniyatlari mavjud. Shuningdek, ular serharakat, kasalliklarga chidamli, turli hayvonlarga nisbatan tashqi muhit sharoitlariga tez moslashuvchan hayvonlar hisoblanadi. Fiziologik yetiluvchanligi 12-15 oy bo'lib, bo'g'ozning davri 11 oy, ya'ni 335-340 kunni tashkil etadi. Ayrim holatlarda biyalarning zoti va ularning individual xususiyatlariga ko'ra 330-335 kun ham bo'lishi mumkin. Otlarni hayotchanligi 25-30 yil davom etadi va undan ko'proq ham foydalanish mumkin. Lekin biyalardan asosan ishlab chiqarish sharoitida 6-15 yoshligida eng sifatli qulun olinadi. Ot zotlarining klassifikatsiyasi asosan ularning odimlashi, minilishi hamda chopqirlik xususiyatlaridan kelib chiqib, turli zot klassifikatsiyalarga bo'linadi. Masalan, sart miniladigan ot zotlar, bu tipga asosan egarlar miniladigan otlar kiradi. Bu yo'nalishdagi otlar serharakat, chopqir, xotma, boshi yengil, suyaklari ingichka va ixcham bo'ladi. Ular yo'rtib yura olmaydi, lekin sakrab chopganda tez harakatlanadi. Hozirgi vaqtda dunyo bo'yicha sart miniladigan otlarning arab va toza qonli ot zotlari mavjuddir. O'zbekistonda eng keng ko'p tarqalgan hamda qishloq xo'jaligida umuman yilqichilik yo'nalishida ko'p parvarishlanadigan ot zotidan bu qorabayir ot zoti. Qorabayir otlari ajoyib go'sht va sut mahsuldorligiga ega hayvonlar hisoblanadi. Ayniqsa bahorda va kuzda ularni semirtirish yuqori go'sht mahsuldorligini ta'minlab, ular so'yilganda so'yim chiqimi 52-55%ga yetishi mumkin. Biyalari sersut, yaylov sharoitida boqilganda, ayniqsa yaylovda yaxshi o'tlar o'sgan yillarda, yaylov yaxshi kelgan yillarda ularda 1,5-2,000 kg sut olish imkoniyati bor. Ularning tuzilishi asosan 150-154 cm balandlikda, yirikligi o'rtacha, tusi to'riq, ko'k va jiyron ranglarda bo'ladi. O'zbekistonning barcha viloyat va tumanlarida uchraydi. Ayniqsa Jizzax va Samarqand viloyatlarida ko'p parvarishlanadi.
Ahaldagi ot zoti. Turkmanistonning janubiy rayonlarida yaratilgan bu zot chopqir. Salt minib yurish uchun ancha qulay ot zoti bo'lib hisoblanadi. Bu bo'yining balandligi 150-154 cm'dan iborat. Pochasining aylanasi 19 cm tashkil etadi. Muh sharoitlariga ancha chidamli, tusi to'riq, ko'k, qora va samar ranglarda bo'ladi. Chopish tezligi yuqori, faqat asl chopqir ot zotlaridan keyinda qolishi mumkin. Salt miniluvchi sof zotli ot zoti. Bu ot zotlari hozirgi kunda jahonning barcha mamlakatlarida mavjud. Bu zot ayg'irlari Yevropa va Amerikada qator ot zotlarini yaratishda qatnashgan. Tusi asosan saman va to'riq ranglarda, biyalarining o'rtacha yarim balandligi 158-168 cm tashkil etadi. 170 tanasining uzunligi 177-183 cm'ga teng. Kaftaylanasi 18-20 cm tashkil etadi. Bu zotlarni, bu zotli otlarni uchitish bilan Toshkent ot zavodi asosan shug'ullanib keladi. Bu otlar Qorabayir otini takomillashtirish va sport musobaqalari uchun tayyorgarlik sifatida sport maqsadlarida foydalanib kelinadi. Yomut ot zoti. Bu zot asosan qadimiy ot zotlaridan bo'lib hisoblanadi. Bu zotning kelib chiqishida asosan Turkmanistonning g'arbida yashovchi Yomut qabilalari tarix bilan bog'liq. Bu otlarni asosan Mo'g'ul, Qozoq va Turkmanistonning mahalliy boshqa zotlari bilan o'zaro chaqishtirilishi natijasida yaratilgan. Bu zot O'rta Osiyo respublikalarida iqlim sharoitiga yaxshi moslashgan ot zotlardan hisoblanadi. Hozirgi kunda Turkmaniston, Qoraqalpog'iston, Qozog'iston, Eron uchun yomon ot zotlari yaxshilovchi ot sifatida foydalanib kelinadi. Arab ot zotlari. Arab sof qonli otlari Ahaldagi otlari singari juda qadimiy otlardan bo'lib hisoblanadi. Vatani asosan Arabiston yarim oroli bo'lib, bu zotni kelib chiqishida O'rta Osiyo otlari ham o'z ta'sirini ko'rsatgan. Chunki arablar O'rta Osiyoni bosib olgan vaqtlarda bu yerdagi otlardan harbiy maqsadlarda foydalanishga uringanlar. Eng qadimgi chopqir otlardan hisoblanib kelingan. Hozirgi madaniy ot zotlarining asosiy qismi shu zotni mahalliy otlar bilan chaqishtirilishi natijasida vujudga kelgan. Uning balandligi 150 cm atrofida, tusi kulrang, jiron va qora aralash ranglarda bo'ladi. Qurg'oqchilik va tashqi muhit sharoitlariga juda yaxshi moslashganligi bilan farq qiladi. Asl chopqir ot zoti 18-asrda Angliyada yaratilgan bo'lib, bu zot mahalliy biya, arab, turkman, turk, ispan va boshqa ayg'irlar bilan chaqishtirish natijasida vujudga keltirilgan. Vakillari harakatchan, temperamenti yuqori, chopqir rangi chopqir bo'ladi. Tusi asosan jiron, qora va boshqa ranglar aralashmasidan iborat. Balandligi 158-161 cm atrofida bo'ladi. Ko'krak aylanasi 180-183 cm tashkil etadi. Ukrainaning Lugan, Kirovograd viloyatlarida yaratilgan. Dom ot zoti. Bu zot Rossiyada yaratilgan salt miniluvchi arava tortuvchi tipdagi ot zotlari tarkibiga kirgan bo'lib, 18-asrning oxiri 19-asrning boshlarida yaratilgan. Asosan ularning yaratilishida kazak ko'chmanchi xalqlarning xalqlardan tortib olingan mayda cho'l zotlari katta ahamiyatga ega bo'lib hisoblanadi. Bu zotlar asosan bu zotlar yilqisiga Eron, Kavkaz, Turkiya va Prusiya otlari kelib qo'shiladi. Bu otlardan asosan aravalarga qo'shish, transport vositasi sifatida foydalanish eng ahamiyatli sohalardan bo'lib hisoblanadi. Kabardin ot zoti Shimoliy Kavkazda yaratilgan ot zotlardan hisoblanadi. Bu zotni yaratilishda Qorabog', Turkman va Arab ot zotlarini ayg'irlari mahalliy ot zotlarining biyalari bilan chaqishtirilishi natijasida yaratilgan. Kabardin zoti chopqir otlardan hisoblanishi bilan birga transport ishlarida ham keng foydalanib kelinadi. Ularning asosiy mahsuldorlik ko'rsatkichlari mahsuldorligi asosan ko'p holatlarda otlarning suti shifobaxshligi
go'shti esa yuqori kaloriyaliligi bilan ajralib turadi. Ot go'shtining kimyoviy tarkibiga ko'ra har xil moddalarga boy va to'yimliligi yuqori bo'ladi. Toy go'shti mayiz, sir, suv, hidsiz va kaloriyasi ancha yuqori bo'lishi bilan ancha ahamiyatlidir. Otlarning yoshi ortib borgan sari go'sht ham chayirlashib, dag'allashib boradi. Sifati esa pasayadi. Yaxshi semirgan otlarning go'sht chiqimi 60% gacha yetishi mumkin. O'rtacha semizlikdagi otlarning go'sht chiqimi esa 48-52% ni tashkil etadi. Ot go'shtining kimyoviy tarkibi har xil yoshlarga qarab turib o'zgarib boradi. Uning kimyoviy tarkibi dagi suv, oqsil, yog', kul va uning energetik qiymati 8-9 oylik, 1.5 hamda 4 yosh muddatlarda biz ko'rsatib o'tganimizdek turlicha qiymatlarda o'zgarib boradi. Biyalarning yelini kichik bo'lganligidan birgalikda 1 yil davomida boqish texnologiyalari hamda yaylov sharoitiga qarab ularning sut mahsulotligi 1.5 ming kilogramdan 3 ming kilogramgacha tashkil etishi mumkin. Asosan ularni sog'ish jarayonlarida har kuni bir kunda 5-6 martadan har 2-3 soatda bir marta sog'ish tavsiya etiladi. Sutning tarkibida asosan 6.3%dan 6.9%gacha sut qandi, 1.7-2.2% oqsil, 1.6-2.2% yog', 0.3-0.33% mineral moddalar tashkil etadi. Ot sutida yog' moddasi boshqa hayvonlarning sutida uchragandek sharqsimon shaklda bo'lmaydi. Sababi ot sutining tarkibida qand moddasining ko'pligi ularni yog'larini birikkan yoki sharqsimon holatga kelishiga qarshilik qiladi. Shuning uchun ot sutidan shifobaxsh qimiz mahsulotlari ishlab chiqarish mumkin bo'lib hisoblanadi. Ularni boqish va parvarishlash sharoitida asosan ko'proq e'tibor talab hayvonlar bo'lib hisoblanadi. Ularga beriladigan asosiy yem-xashak turlari asosan pichanlar hamda donli oziqlar, yemlardan donli oziqlar tashkil etadi. Ularni ishlatish toifasiga qarab turib, asosan biz 4 xil holatda parvarishlaymiz. Ishsiz holatda, yengil ishlarga jalb qilingan holatda, o'rtacha og'irlikdagi bajariladigan ishlar hamda o'ta og'ir ishlarga jalb qilinadigan holatlarda boqib parvarishlaymiz. Shu ish toifalariga qarab quyidagicha nisbatda oziqlantirish tavsiya etiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.